Bugungi kunda global axborot makonidagi qarama-qarshilik inson, ayniqsa yosh avlodning ongi va qalbi uchun kurashning kuchayishi sharoitida harbiy vatanparvarlik tarbiyasining roli va ahamiyatini orttirib bormoqda. Oliy harbiy bilim yurtlarida ta'lim sifatini takomillashtirish va ularni tubdan rivojlantirish, ilmiy salohiyatini yanada oshirishga yo'naltirilgan vazifalarning bajarilishi hamda pedagogika sohasini yanada rivojlantirishga oid vazifalarning bajarilishini ta'minlash maqsadida Qarshi shahrida O'zbekiston Respublikasi Oliy harbiy aviatsiya bilim yurti va axborot kommunikatsiya texnologiyalari hamda harbiy aloqa instituti bilan hamkorlikda harbiy ilmiy seminar tashkil etildi. Bugun zamonaviy axborot texnologiyalarsiz hayotimizni tasavvur qilib bo'lmaydi. Shu bois ham mamlakatimizda telekommunikatsiya tarmoqlarini rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilgan. O'tkazilayotgan seminarda O'zbekiston Respublikasi Oliy harbiy aviatsiya bilim yurti va axborot kommunikatsiyalar texnologiyalari hamda harbiy aloqa instituti bilan hamkorlikda ishlar olib borish va kursantlarning ilmiy salohiyatini oshirish hamda amaliy ishlarning ko'paytirilishi haqida so'z olib borildi. Tashkil etilgan seminar savol-javoblarga ulanib ketdi. Mehmonlar o'zlari ilmiy ishlarni va ixtirochilik hamda patent litsenziya yo'nalishlari bo'yicha olib borilayotgan ishlarni ko'rgazmalar, videoroliklar bilan namoyish etishdi. Seminarda zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalari va ilmiy salohiyatni yanada oshirish bo'yicha qo'shma ilmiy tadqiqotlar olib borish, ularni kelgusida hayotga tatbiq etish rejalari ishlab chiqilishi yuzasidan kelishib olindi.